Assalomu alaykum, guruhimiz a'zolari, kanalimiz obunachilari. 2025-yil 29-sentyabr holatiga ko'ra, xo'p, Marg'ilondagi agrotexnikalar do'konimizdan yangi videolarimizni tayyorlayapmiz. Hozirgi videolarimiz zavodskoy betona mexanikalarimiz haqida bo'ladi. Barcha modellardan optim narxlarda yetib kelgan aravali 160 litrdan 260 litrgacha modellarim bor. Bittadan like bosib, kommentariyaga o'tib, omad so'zini yozib keladigan obunachilarimizga albatta hozir aytiladigan narxlardan chegirmalarni qilib beramiz. Birinchi o'rinda manzilda lokatsiyalarni aytib o'tib ketamiz. Bu tomon Marg'ilon sentrdan kelish, Marg'ilon hokimiyatining to'g'risi joylashgan agrotexnikalar do'koni. Birinchi o'rinda tanishtirib o'tadigan beton mexanikamiz tayyor aravali variantda. Xo'p, o'ziga tayyorlab turib, bemalol o'zida og'dari ishlatsa ham bo'laveradi. Motorlari 1,5 kilovat sifatli katta motorlar bilan jihozlangan. Ichidagi aylantirib beradigan vali 3 tali akalar, sifatlari juda ham zo'r qilib ishlangan. Narxini 3 million 800 ming so'mdan qilib beramiz kanalimiz nomidan keladigan obunachilarimizga. Endi akalar 180 tali varianti, buni ham ichidagi xo'p, aylantirib beradigan vali 2 tali bo'ladi. Tagida o'zin roliga bor, bunda shesterna bo'lmaydi, tagida o'zin roliga bo'ladi. Narxini 3 million 500 ming so'mdan qilib beramiz. Ukam bular bizga qiziq emas, bizga sifatli zo'ridan ko'rsatgin degan akalarimizga 160 talik mexanikamiz. Shesternalarini, qalliklarini ko'rishlari mumkin. Boshqa mexanikalarga nisbatan anchagina qalin qilib ishlangan. Ko'rib turgan modellaring 160 talik, o'ng tomonga ham, chap tomonga ham bemalol og'dari foydalansalar ham bo'laveradi. Ichidagi vali 2 tali val, sifatlari juda ham zo'r qilib ishlangan. Balonlari ham shiroki balondan, pachimlik taglari, shu qozonlarni ushlab turadigan bo'ldilari pachimlikli holatda bo'ladi. Mana ko'rishlari mumkin. Bemalol almashtirib foydalansalar ham bo'laveradi. Ukam motorlari qanaqa motordan degan akalarimizga pastlikka ishlaydigan sifatli motorlar bilan jihozlab qo'yganmiz. Narxini akalar 2 million 500 ming so'm bo'lish narxini qilib beramiz. Boshqa joylarda mexanikalar narxini arzon etyapti degan akalarimizga birinchi o'rinda e'tibor beringlar, listlariga qarab olinglar. Ikkinchi o'rinda akalar ramalariga, ichidagi qozonlariga, tagida shesternalariga qarab olsalaring, beton mexanika olishda dashmaysizlar akalar. Xo'p, endi bundan kattaroq variantidan so'ragan akalarimizga 180 tali varianti bor. Buni ham vali, shesternasi chugun akalar, o'ng tomonga ham, chap tomonga ham og'dari bemalol foydalanib ishlataverasizlar. Xo'p, boshqa mexanikalar 180 aytiladigan mexanikalarimizni bir xilga varianti, mana shu variantdan ham 160 tadan kichkina chiqadigani bu. Bu 180 talik to'liq 100 ga 100 varianti bo'ladi. Aytganimdek, buni ham o'ng tomonga ham, chap tomonga ham og'dari foydalanaverasizlar. Shesternalari chugun, originalidan uncha-muncha sinib, yedirilib ketmaydi. Narxi 2 million 900 ming so'm. Kanalimiz nomidan keladigan obunachilarimiz buni ham chegirmalari bor. Endi 200 tali modeli ham bor, ko'rishlari mumkin. Modeli buniki 200 tali modelda, o'ng tomonga ham, buni ham chap tomonga ham og'darishlar ko'rasizlar. Xo'p, ko'tarib tushiradigan datchik qismlari ham temirli, originalidan 200 tali modelda ko'rishlari mumkin. Sifatlari juda ham zo'r qilib ishlangan. Tak tomonida o'zini roliklari bor. Xohlagan tomonlarga legirovka qilib foydalanaverasizlar. Bu zavodskoy variantda narxini 3 million 200 ming so'mdan qilib beramiz. Xo'p, zavod qo'lda yasalganga nisbatan bunlar farqlari, veslari yengil bo'lgani hisobiga joylarni bemalol qo'zg'atib ishlatsalar ham bo'laveradi. Motorlari ham pastlikka ishlaydigan motorlardan bo'ladi. Bu modeli 220 litrli modelimiz 3 million 400 ming so'm. 220 litrli modelimizda yana boshqacharoq variant kelgan. Shesterna vali buniki ham chugun. Rollarini aytganimda o'ng tomonga ham, chap tomonga ham og'darib ishlataverasizlar. Ramalari juda ham qalin. Narxini 3 million 500 ming so'mdan qilib beramiz 220 litrli modelimizni. 240 taligimiz bor. Unga nisbatan hajmi ozgina kattaroq, rollari ham sifatli, original rollar bilan jihozlangan. Ramalari ulanadigan variantida mana ko'rishlari mumkin. Narxini 3 million 500 ming so'mdan chiqarib beramiz. Endi katta bahaybat variantidan so'raganlarga ko'pchilik akalarimiz so'rab turgan edi. 260 tali modeli, hajmi juda ham katta, ichidagi aylantirib beradigan qozoni buniki 3 talik bo'ladi. Keyin motorida ham akalar farq bo'ladi. Bularning kilovati bu mexanikalarimiz nisbatan litri o'zgargan sari motorning katta kichiligi ham o'zgarib boraveradi. Narxini 4 million 200 ming so'mdan butun O'zbekiston bo'ylab dastavkalari bilan qilib beramiz. Olib sotaman degan akalarimiz uchun ham chiroyli narxlarda olib sotgani ham chiqarib beramiz. Bemalol pastda nomerlar qoldirib ketyapman. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib bo'ladigan bo'lsalaring, chiroyli qilib yetkazib qilib beramiz. Shunaqangi zavodskoy beton mexanika qidirgan tanishlarga jo'natib qo'yishni unutmaysizlar. Chiroyli qilib dastavkalari bilan qilib beriladi. Telefon qilib bemalol bog'lanib xarid qilishingiz mumkin. Optim narxlarda.